Ko'p ayollar ko'zlarini tagi qorayib qolsa, ko'zlarini tagida har xil xaltachalar paydo bo'lib qolsa, сразу har xil kremlar yoki patchilar ishlatishga o'tishadi. Lekin aslida ko'zi tagidagi qorayishlar, ko'karishlar yoki mana shunaqa xaltachalar tushib qolishini hammasini o'ziga yarasha sabablari bor. Buni hozir sizga tushuntirib beraman. Qovoqlar osti rangiga qarab biza tanamizdagi buzilishlar haqidagi signallarni bilib olsak bo'ladi. Binafsha rang dog' bu charchagan buyrak usti bezlari sindromidan dalolat bo'ladi. Odam uzoq vaqt stressda yursa, stress gormoni kortizol chiqaruvchi buyrak usti bezlari judayam charchiydi va qovoq osti rangi mana shunaqa binafsha rangga kirib qolishi mumkin. Bundan keyingisi, bu jigarda muammosi bor odamni qovoq ostida to'q jigarrang rangini ko'rish, ya'ni terisi sarg'imtir bo'ladi, qovoq osti esa jigarrang bo'ladi. Bunda sizda jigaringizda muammolar borligidan dalolat bo'ladi. Binafsha ko'kimtir rang ammiak bilan bog'liq zaharlanish belgisi ham bo'lishi mumkin. Oqsil almashinuvi va judayam jigar ammiakni chiqara olmayotganidan ham sizga dalolat berib turadi. Teridan, tanadan, siydidan ammiak hidi keladi va umuman olganda boshingiz aylanib, fikrlashingiz chalg'ib ketishi mumkin, fikrlaringizni jamlolmay qolishingiz mumkin. Ko'zi tagida qorayish yoki binafsha rang bo'lishini patchilar, kremlar bilan emas, aynan ichki organlarni davolash bilan o'z holiga qaytarishingiz, sog'lom teriga ega bo'lishingiz mumkin.